ustoz Omonmatjon bir to'rtligi bor. Ko'ngilni samoga uchgan yaxshi. Yulduz bo'lib ko'zga mayoq bo'ladi. Umrni kitobga ko'chgan yaxshi. Hayotda kimgadir saboq bo'ladi. Mana shu kitobni yozishimizdan maqsad hayot yo'llari bugungi zamondoshlarga saboq bo'ladigan darajadagi rais bobomiz Yusufjon otamiz Qutlumurodovni qilgan ishlari uning o'z faoliyati davomida qishloqni sevishi, vatanni sevishi, yerni sevishi, ana shu ona zamin bilan tillashib ko'p yillar raislik qilib o'ziga xos obro' bilan ana bugun farzandlariga shunday bir nuroniy otaxon bo'lib elda yurtda duogo'y otaxon bo'lib o'tirishi bizga mana shu kitobga mahsul bo'lib bizga manzur bo'lganligi sababli ijodkorlar birlashib shu insonni rais bo'a deb nomlab kitob chiqardi. Aslida bu kitobning muallifi o'zi rais bo'ani o'zi. Chunki kitobni o'qigan kitobxonlar biladiki suhbatlar jarayoni, uning o'zini bergan intervyulari, uni bilan bo'lgan suhbatlar barchasi o'zini tilidan mana shu kitobga tushdi. Mana uning ayoli bajmamamiz Naziranamizning so'zlari, farzandlarining so'zlari, ularning faoliyati albatta qiziqarli tarzda. Yana bir jihati biz mana shu kitobni ustozimiz Shuhrat Matkarimov bilan birgalikda xorazmcha shevada kitob. Rais Bobo o'zining tilidan ko'chgan so'zlarni shu xorazmcha shevada kitob shaklida mana shunday jamladi. Kitobxonlarga mansub bo'lsa ajabmas. Yana ijodiy izlanishlarni davom qildiraveraman. Mana shunday ajoyib insonlarning hayotini kitobga ko'chirsak, albatta biz ijodkorlar ham o'z faoliyatimizdan mamnun bo'lamiz. Mana shu viloyat yozuvchilar uyushmasi tomonidan belgilangan bir reja asosida hamda nashriyot xodimlari bilan kelishilgan holda biz birinchilardan bo'lib Qo'shko'pir tumanidan mana shu rais bobo Yusufjon otamiz Qutlumurodovni ro'yxatga keltirdik. Chunki shunday bir talatoq zamonda bu sovet davridan mustaqillikka erishgan kunlarimizda raislik qilish bu oson kechmagan. Chunki hamma narsani o'sha paytda o'z holicha saqlab qolish, yangicha yashashni, mustaqil yashashni elga, yurtga, qishloqqa o'rgatish bu raisni vazifasida bo'lgan. Rais shu jamoani otasi sanalgan. Yerni sevib, zamin bilan tillashib, hosildorlikni oshirib, tajriba orttirib qilgan ishlari endi bu har kuni bir kitobga arziydigan Yusufjon otamiz bor. Bugungi kundagi mana uning hurmati, ehtiromi barchasi mana shu kitobda shular ham joy olgan, keltirilgan. Yana bu kitobni bir o'qimishli joyi bizlar Akademiyamiz Matkarimov bilan kitobni rais bobo o'zini nomidan shuning o'zining gulinglarini o'z holicha qoldirib hatto shu Xorazm shevasini saqlab qolgan holda shevada bitdik. Bu ham bir kelajakda mana shu farzandlarga butun Xorazm eliga bir qiziqarli kitob bo'ladi degan umiddamiz. Endi kitobni o'qib, tanishib, keyin fikrlaringizni, munosabatlaringizni bildiraverasizlar. Xudo xolasa mana kitobxonalarga tarqatildi kitob, maktablarga tarqatilmoqda. Shu kitob mana shu kelajakda haqiqatdan chiqar degan aytganidek yoshlarga bir ibrat yo'li bo'ladi degan umiddamiz. Chunki nimanidir o'sha paytda shu Moskvadan nimanidir undirish degan narsalar bo'lgan. Mana shu jamoa uchun, kolxoz uchun, qishloq uchun nimani muvaffaqiyatli shu narsalarni amalga oshirishda raisni xizmati birinchi o'rinda turgan. Shuning uchun men rais bobo bu kitobni muallifi endim, meni nomim yozilgani bilan kitob sizniki. Siz o'zingiz muallifsiz bu kitobga. Sizga uzoq umr tilaymiz, oilangizga tinchlik, xotirjamlik, mana farzandlaringiz mana shu kitobga yondoshib
Şunu kılaylık degende hem mesut dönüp bir ağızdan şu narsanı amelge aşırdılar. Sizin ailenizde hem ben teşlik, hatırcamlık dilimem, işlerine olmak dilimem. Ve bundan ki ata dostu sıfatında şu atayını sağlıksan dostlarını izler, dostlarını taptıydı. Ata dostu sıfatında sizge şu atamız değil bu. Köp uzak yıllar tacımama bilen çıraylı hayat keçirersi degen ümitlerimiz. Rahmet sizge. Karsak çalışmak lazım. Hatıra kitabını yazdılar. Bu kitap bilen tanışkan yaşlarımız elbette bugünkü küllerimizin kadirge köprak edenler. Adam muvaffakiyetli buluş için, Rusya uspeşli değil de muvaffakiyetli buluş için, yakşı hayat geçirdik için, tınç hayat geçirdik için, nima kılış gerek, kanda yoldan barış gerek diye savallara elbette cevap takılır.